-i -i. kim ota onasiga yaxshilik qilsa olloh uni umriga ziyoda qiladi ya'ni buni ma'nosida ulamolar har xil tafsil qilishgan birinchi ma'no shuki olloh uni umrini barakalik qiladi degan bir işte odam masalan bir yilda qiladigan ishni siz bir oyda qilib qo'yasiz olloh umringizga baraka beradi bir oyda qilinadigan ishni bir haftada yoki bir kunda qilib qo'yasiz bu baraka shu uchun ham mana bizni ummat aslida oltmish yil yetmish yil o'rtacha umr ko'radi deganlar rasululloh salllohu alayhi vasallam lekin shu umr ichida qilgan amallari shu ummatni o'tgan ummatlarda haligi to'qqiz yuz yil ming yillik amallardan oshib ketadi ziyoda bo'lib nima uchun chunki alloh baraka bergan bir kunini laytul qadrni alf shahriga teng dedi bir tunni ming oy o'shandan yaxshi dedi hattoki ming oylik ibodatdan ya'ni yoki bir hasanotni o'n baravar qilib beraman degani masalan shunga o'xshash narsalar hozir mana bu yerda ham demak kim agar ota onasiga yaxshilik qilsa alloh uni umriga baraka beradi ollohuni umriga qilayotgan solih amallariga baraka beradi hopen ikkinchi ma'nosi haqiqiy deb olganlar ham bor buni ya'ni olloh qadarda masalan shu bandani umri ellik yil deb yozgan bo'ladida keyin yana yozganki agar shu odam ota onasiga yaxshilik qiladigan odam bo'lsa yoki yana shunday bo'ladida shu sababdan keyin masalan yana yigirma yil qo'shib beriladi umriga asli ellik yil yashash kerak edi bu shu sababdan yana qo'shib beriladi uni umriga ikkalasi ham qadarda yozilgan bo'ladi ana shunaqa qilib alloh uni umriga baraka beradi deb tafsir qilingan ya'ni hunga o'xshagan hadis nafaqat ota ona umumiy siylay rahm haqida ham kelgan umri fi ajali falyasil rahimahu kimniki agar quvontirsa umri uzoq qilinishligi va ajali uni yoki rizqi rizqi keng qilinishligi rizqi keng qilinishligi va umri uzoq qilinishligini istasa siyli rahm qilsin deganlar demak mana nafaqat ota ona har qanday siyley rahm umrniuzo uzoq qiladi yoki barakali qiladi ho'p ha, zaif hadis deyapti bu hadis zaif bo'lgani bilan aytdikku yuqoridagi hozir aytgan hadisimiz A, kim agar umrini uzoq rizqini keying qilmoqchi bo'lsanglar rahm qilsin degan hadis ana shu no, hadis sahih hadis bu shu ma'noni quvvatlaydi shuning uchun ham imom işte, buxoriy bu yerda keltirganlar uni